hozir bit... faqat onamni boqishde o'ylaymanda bu islombek shahrisab shahrida tug'ilgan 11 yoshli bu yosh yigit moskva tumanlaridan biridagi axlatxonada ertalabdan kechgacha quti va turli chiqindilar yig'adi topgan biroz mablag' bilan u oilasini tebratib kelmoqda oyim qiynalib qolganlar shuning uchun pul yig'ib ozrog'ini ozrog'ini продукты ajrataman qolganini oyim yig'ib qo'yadi o'zbekistonga ketmoqchimiz yig'gan pulimizga islombek yolg'iz onasi va opachasi bilan moskvaga birinchi marotaba 2020 yilning mart oyida kelgan islombek rossiyada karantin paytida chiqindilar orasida qog'oz yig'ish mashaqqatlari haqida so'zlaydi Dorniklar urishardi karobka yig'ima bag'nikini teraman anai deychiedi keyin bag'dan haydasa bu yoqqa borib turardim ag'dan haydasa u yoqqa borib turardim Shuna qilib terib yuraerdimda yuz rubl 200 rubl topaman kuniga коробка yig'ib sotamanda yig'aman bir joyga keyin o'sha ozarbayjon kelardi olib ketadi karobkan Tarozga tortib olib ketadi islombek yoshi kichkina bo'lishiga qaramasdan kattalardek fikrlaydi u men dadamning o'rnida bo'lganimda oilamni tashlab ketmagan bo'lardim katta bo'lsam men dadamning xatolarini takrorlamayman deydi dadam tashlab ketganiga ayam ko'p yig'ladilarda aytganlar ayam sen qornimda bo'lganingda tashlab ketgan deganlarda dadam qilgan ishnima qilmasdim islombekning onasi qirq ikki yoshli shahnoza o'zbekistonda sobiq turmush o'rtog'idan bolalariga tegishli bo'lgan aliment pulini undira olmagan uy joysiz qiynalganidan u rossiyaga kelishga majbur bo'lganini aytadi u odam qarshi shaharda yashaydi boymurodov sadulla shodiyevich bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yil shu ijrochilardan o'sha oxirgi marta borganimga manga juda qo'pol gapirgan man sizlarni ko'rpani ichiga tiqib qo'ymaganman man unaqa u o'qimishli odamlardan ziyoli odamlardan unaqa gap chiqmaslik kerakda shahnoza men islombekning bu yoshda ishlashiga qarshiman ammo u qiynalganimizni ko'rib bunga befarq bo'la turolmadi deydi chunki bu qarab turolmadi ishlamay turganimga u o'zi pul qilib menga hatto tug'ilgan kunlarimga sovun u bu narsalar hamma narsa atirlar olib подаrka qilayotgan o'zi shunaqa qiziquvchan bola bu quruvchi dmitriy vanchaxov aslida namangandan u islombekni ko'chada chiqindi terib yurganini ko'rib <laughs> bolakay taqdiriga ko'pchilik e'tiborini qaratmoqchi bo'ldi to'g'risi gap yoshligimda men otas katta bo'lganman Men ham yoshlikdan 12-13 o'n ko'cha chiqib ishlashga tushganman onam uchun ichimda yig'ladim ta'sir qildi shu narsa o'zim yoshligim eslaganda mana shu bolachani o'zimni o'rnimga qo'yib qani men qiynalgan bo'lsam bu ham aytmagan dardini dardiniyo mala o'sha şey, bola ichini ko'rdim man hozirgi kunda islombek oilasi bilan namanganlik dmitriy va zohidjon remont qilayotgan kvartiralarning birida yashab kelmoqda Hurmatli hurmatni qarangda onasinide shunchalik azob ye aytmayaptida qiyinchilik yomg'irni yog'ayotgan <laughs> <laughs> paytda ko'rdik karton teryapti Onam sevgani bizni o'zbekchilikda borligiga shukr bu bola biz uchun o'zimizni biz, bolamizdek yaqin bo'ldi o'shanga bu qayeda bo'lsa ham mana shunaqa holatga duch kelmasin birinchi o'rinda тем более uzoq uydan uzoq yurtlarda bu darajaga bormasin 11 bir yashar islombek esa o'z orzu umidlariga ega u o'qimishli bo'lmoqchi kelajakda u harbiy himoyachi bo'lib yetishmoqchi katta bo'lsam vatanimga xizmat qiladigan askar bo'lmoqchiman